Birodarlarim, bu dunyo poyga kabidir. Biz yashayotgan bu hayot poygadir. Qiyomat kuni esa bu poyganing finishidir. Birodarlar, qiyomat kunining juda ko'p nomlari bor. Bu nomlardan biri nadomat kunidir. Chunki birodarlarim, bu kunda odamlar dunyo matohlarining asl mohiyatini anglaganlarida, ular o'zlarining hayotlariga nazar solurlar va nadomat chekishni boshlarlar. Men umrimni qanday o'tkazdim? Vaqtimni nimaga sarfladim? Molimni nima uchun sarfladim? Sog'ligimni nimalarga sarfladim? Bu kunda menga foyda keltiruvchi ishlar uchun sarflay oldimmi? Yoki barchasini bo'm-bo'sh havoga uchirdimmi? Xuddi atrofimdagi millionlagan insonlar kabi. Birodarlarim va opa-singillarim, vallohi ishoning menga, atrofimizda bo'layotgan narsalarga aldanib qolmang. Bu poyga va Alloh subhanahu va taolo iymon keltirganlarga buyuryapti. Yaxshilik va taqvo yo'lida bir-biringiz bilan bellashing. Bir-biringiz bilan raqobatlashing. Biz yaxshilik yo'lida o'zaro raqobatdosh bo'lishimiz kerak. Nega? Negaki qachon bu poyga tugagach, har birimizga o'z sovrinlarimiz topshirilar. Orqaga esa yo'l yo'q. Qarang, oxirat bu dunyo kabi emas. Imtihon topshirayotib, a'lo darajada topshira olmasligimiz mumkin. Va keyin kollej yoki maktabga qaytib borib, mavzularga tayyorlanib qaytadan imtihon topshirsak bo'ladi. Lekin Allohning qarshisida bunday imkoniyat beriladimi? Birodarlar, biz bor yo'g'i bir marotaba dunyoga kelamiz. Ikkinchi imkoniyat bo'lmaydi va start uchun ikki marta o'q uzilmaydi.